мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог хранит тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало. Бог хранит тебя. Мама, мама. Ассаламу алейкум, айз дуслар, ханумлар ва джаноблар. Biz aynı dakikalarda Kattaqo'rg'on tumani 4-chi safhozdamiz. Demak, baobro xonadalardan birida farzandlarni baxti iqboli uchun jonini fido qilgan Asaloy onajonimizni bugun aynan Primorskiy kray, Xabarovsk shahridan kiyovlari Ilhomjon akamiz va qizlari Shahnozaxon opamiz tomonidan muborakbod etamiz. Va albatta, azizlar onajonimiz uchun yasatilgan chiroyli guldastalarimizni ularga taqdim etar ekanmiz. Bugungi betakror onlari bilan muborakbod etib yaratgan Allohni umrlarini uzun qilishini tilab qolamiz. Siz azizlar kuzatishda davom eting. Albatta videorolik so'ngida o'z izohingizni qoldirib, bitta like tugmachasini bosishni unutmang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ota-ona qardoshga. Assalomu alaykum, bulbullar xonishiga, lolalar yonishiga. Elparvar har kishiga deymiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, fazli go'sha go'zal koshonani aziz insonlar. Assalomu alaykum, bugungi tug'ilgan kunimizni qirolichalari. Bugun fazli xonadonga Asalxon opamizni tabriklash uchun bu mening onam ko'rsatuvining barcha ijodkorlari birgalikda tashrif buyurdik. Assalomu alaykum, mehri daryo qalbi osmonlarimiz, qalbi quyoshlarimiz. Biz Kattaqo'rg'on tumani 4-chi safhozda istiqomat qiluvchi farishta duogo'y xonadoni Nora deydi. Duogo'y jannati onajonisi Asaloy onamizni oralaringizda izlab mehrimiz bilan yo'qlab turibmiz. Bitta bildiroz qarsagilar, ularni davramizga taklif qilib qo'ying. Asaloy onajon, Asaloy onamiz siz bo'lasiz. Ona nechiga kirdingiz bugun? 63. Payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Bugun shukronali betakror onangiz. Qolaversa tangdan bitgan qismati tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Xonadoningizga bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlari ortidan tashrifi kim tomonidan deb o'ylaysiz? Bilmayman. Kim sizga bugun surprizlar qilib, aynan bu mening onam ko'rsatuviga olib chiqib, onajonim mana boshimda toji, faxrim deya faxrlana oladi. Aynan. Kutmagandek surprizlardan. Ona bilasizmi, bugun aynan Rossiya Federatsiyasi, Primorskiy kray, Xabarovsk shahridan payg'ambarlar kiyovlarda siylagan Ilhomjon akamiz va Shahnozaxon opamiz tomonidan sizni tabriklab keldik. Sog'inchdan yetilgan jannatim siz onajon deb yozilgan ushbu chiroyli guldastalarimiz sizni shukronali onangiz uchun eng chiroyli tuhfalar bo'lsin. Qarsagilar bilan topshiring. Yeah.
Assalomu alaykum. Bora bugungi tavallud ayyom quvonchli kun muborak bo'lsin deymiz. Bugun baxt, sevinch, muhabbat eshiklarini qo'pgan kiyovlarga, kelinlarga birdek yoqqan, eng asosiysi halol peshona teri bilan farzand bo'lgan Asalxon onamizning hayotlaridagi eng unutilmas, quvonchli, hayajonli daqiqalar. Onajon, bugungi bayramingiz muborak bo'lsin. Qalbingiz quvonchlarga to'lsin. Bejizga aytishmaydi, muhabbatdan so'z otsangiz onadan boshlang. Onani sevmaydigan insonni muhabbat yolg'on bo'ladi. Qani Shahnoza opamizdan so'raganimizda, opa kimni ko'proq yaxshi ko'rasiz deganimizda, ular 3 kishini ko'proq yaxshi ko'ramiz. Sir bo'lmasa kimlar deb savol berganda aytdilarki, birincisi onajonimni o'zlarini, ikkinchisi onajonimni suratlarini, uchinchisi onajonimni soyalarini yaxshi ko'raman. Zeroki dadajonimdan yodgorim onam. Onam hayotni har qanday shartiga ko'ndilar. Bizni hech kimdan kam qilmadilar. Va eng asosiysi, chaynab turgan nonini, urib turgan jonini bizga baxsh etishga tayyor bo'lgan haqiqatan ham matonatli ayol. Onamni dunyolarga almashmayman. Zeroki onam bizni boshimizni oltin tojlar dedilar. Hayotning har qanday shartiga ko'ndik. Ayt, qachon ko'ngliga tegibdi shamol? Bolam, chaqam, ro'zg'or ish dedik. Bir kun o'zing uchun yashagin ayol. Sen erning aybini yopkuvchi qalqon. Oila ko'rkiga beraversan sayqal maylida. Maylida har kunmas, lekin har zamon bir kun o'zing uchun yashagin ayol. Gohida dard birlatilinsa qalbing, go'yoki to'lishmay qolganda ixlol qadringni bunchalar arzon qilmagin. Bir kun o'zing uchun yashagin ayol. Bugungi kunni o'zi uchun yashayotgan Asalxon onamizga bitta chiroyli qarsa kiyiladi. Albatta, Fazliddinjon, hali Shahnoza opa bilan gaplashganimizda uzoq suhbatlashdik. Onajoningizni kim deb ta'rif beraylik? Ular qanaqa onalar qatoridan o'rin olganlar deganimizda ko'zlarga yosh oldilar. Musofirdaman. Ishni ayyosi, yozni saratoni demay, halol peshona terimni musofir yurtlarda terib yuribman. Onajon, alay o'zim yuragingiz qayg'usini, madomo meni yo'llarimga intizorim. Sog'indim men ko'zlaringiz kulgusini, mendan uzoq olisdagi mehribonim. Onajonimda jasorat bor, matonat va sabr, qanoat bor. Bularni bizga meros qilib berganlar. Onam bizni ipli kelin qilib uzatdilar. Aynan shu joyda Ilhomjon akamiz ham sizga o'z tashakkurlarini bildirdilar. Oqilar, dono, insof va diyonatli, ibodatli, xayoli turmush o'rtoqni tarbiyalab berganlari uchun va hozirgi kunda bizni farzandlarimizga bosh bo'lib turganlari uchun qayerda bo'lsak ham bilib aziz boshing omon bo'lsin,
taleyin balat bo'lsin. Omad hamesha kursin diye. Duolar bilan siylaganlar uchun boshim ketdi tekkuncha ta'zimdaman. Baxtimizga omon bo'lsinlar. Qaynona onamizni ham onamizdan kam yaxshi ko'rmaymiz. Umrlari uzun. Dunyodagi jami yaxshi niyatlar bugun faqat ular uchun bo'lsin dedilar. Aslida dedilarki ayoldan yo'qdir payg'ambar. Payg'ambarning onasi axir ayoldir. Shuning uchun dunyoda o'zi muqaddas. Yurt boshi hayotga tortiq etgan ham. Aslida ayol nasldan mustamos. Jannatda kaliti unda. Ayolga qancha o'qisak qasida, she'r, satrlar bo'lar hammasi kamdir. Axir ayollarimiz jannatda farishta onajonlarimiz poyida jannatni bejiz aytishmagan. Onajon umringiz uzun bo'lsin. Bugun sizni musafir yurtlarda yurib juda ham sog'inganlari va bugun sizni mana shunaqa kuningizga payg'ambar to'yingizga yetib kela olganlardan pushaymonda ekanliklarini Shahnoza opam aytar ekanlar, oz bo'lsa-da dilimdagi izhorlarni bu mening onam ijodkorlar orqali yetkazishga qaror qildim. Chunki onajonim dunyodagi eng yaxshi onalar. Bizni jannatimiz, bizni xonadonimizni fayzi, farishtasi baxtimizga omon bo'lsinlar. Biz bularni juda ham yaxshi ko'ramiz. To'g'ri, masofa uzoqdir, ammo qalbimiz yaqin. G'oyibona bo'lsa-da, sizlar ekranlarda tomosha qilibmiz. Onajonimizni mungli suratlar termalar ekanmiz, du yoshlar ko'zimizdan to'kilib, sog'inch dilimizni tirnab turibdi. Baxtimizga sog'u salomat bosh bo'lsinlar, bas deya niyat bildirdilar. Albatta, shu bilan birgalikda nafaqat onamni bugun tabriklayman, zeroki onam bilan birgalikda onamni yonlariga turgan qadrvoland aziz insonlarimiz bor. Bugun ularni ham e'zozlamaslikni hech ham ilojisi yo'q. Chunki biz uzoqdamiz. Ular onamizning yonlarida. Lekin qalban barchalar bilan yaqinmiz deya Shakar xolamiz hamda Mohira xolamiz uchun maxsus tayyorlangan guldastalarni taqdim etishimizni iltimos qildilar. Guldastani onalarga taklif qilib, qo'llarga berishimizni asl maqsadi xush kayfiyat bag'ishlash. Ilohim chehralardan tabassum, lablardan kulgu armasin. Qarsakilar bilan topshirib qo'yamiz. Haqiqatanam yer va osmon o'rtasidagi tabarruk inson kim deb so'ralsa, barchamiz birgalikda ona deya javob beramiz. Chunki onani ta'riflashga til so'z ojiz. Ona har qanday hayotda yashashi mumkin, lekin shunda ham nolimaydi. Ona har doim o'zini baxtli his qiladi. Ona har doim o'zini eng fidokor inson deya his qiladi. Onani mehri o'zgacha, onaning tafti o'zgacha. Bugun Asalxon onamiz uchun hayotlari yanada shirin, yanada go'zal, yanada totli bo'lishi uchun tortimiz bor. Undan oldin esa farzandlari uchun qalblari to'kdagi eng chiroyli niyatlarni izhor etadilar. Zero kim shohu gadoda ham bo'y yo kambag'alda ham va eng asosiysi yaxshi yomon insonda ham ko'ngil bor. Mana shu ko'ngillarni to'kdagi eng chiroyli so'zlarni musofir yurtlarda yurgan eng avvalosi kiyovlari Ilhom akamizga qolaversa Shahnozaxon opamizga izhor etadilar. Demak, onani duosi hamma narsaga qodir deyishadi. Onani duosi boshga toj, bo'yinga tumor deyishadi. Bugun onalarimizni aylab g'animat, onalarni duolari oltindan ham, dollardan ham qimmat deya bugun aynan onalarimizni duolari bizni qo'llab yuribdi deydi Shahnoza opa. Ilhom akamiz shoniga onajonimizni duolari. Bitta qudrat qasagilar bilan. Allah'ım sağ olsun, uzakta. Kudanı bizi asırasın, hemme gene asının. Şerdakiler diye masırasın. Rayakta onu üyler gibi bir yer yıksın. Balların huzurunu kursun. Ulkan canım tuyla kısın.
Balaların huzurunu kursun, kızlarını kıyım, oğluyla utkırıp, hamma genasın, huzur halı otkenasın, kursun. Rahmat. Ne takarsa giyiler. Aynı davranış Ahmet Oşamız bizini promo efirlerimizde de ulanın uzlarıyan jolli tabrikli mokçili. Merhamet var, çamız bir gelikten kulak tutamız. Assalamu alaikum, hammalarizga. Bildirmeyi kim hammalar tayyor. Eman. Hammalarizga. Ayetin yüzüne geçirin ulayız. Xolan, ko'rsataylik, qabring. Vaqtimizga devorlar hammalarimiz vaqtimizga sog' bo'ying loyiq. Yuzaga kelib turing. Rahmat hammalarga. Eng asosiy sizni yaxshi ko'ramiz deyaptilar. Haqiqatan ham. Endi bilasizmi, albatta hozir hayajonda ming bir hayajonli ishlarga yetib bu so'zlarni gapirdilar. Haqiqatan hayotda hamma narsani topdik. Mol-u dunyo, shuhrat, bilim-u ziyo, hozir orzu, e'tibor, musofir yurtlarda halol peshona ter bilan davlatimizda, peshona ter bilan rizqimizni topib yurmizu. Ammo onajon, sizni yaxshi ko'raman degani o'zimizda jur'at topolmagandik. Bugun shuni fursati keldi. Ona, sizni yaxshi ko'raman. Siz bizni boshimizni tortasiz. Yuragimizni markazisiz. Toki dunyo bor baxtimizga omon bo'lib, chiridan shakarni beriladi. Uylarda bosh bo'ling deya niyat bildirdilar. Ilohim umringlar uzun bo'lsin. Albatta shu o'rinda endi maxsus onamiz uchun taqdirlash uchun tayyorlangan tortimizdan taqdim etamiz. Zero ki bugungi tort boshqacha onamizga sehr muhabbat qo'shib tayyorlangan. Onamiz ushbu tortni yeganlardan keyin 100 ga emas, 120 yoshga kiradilar. Shu tortni olib keling, birgalikda shu yasatilgan stolimiz bor ekan, ustiga qo'yib shirin kiramiz og'izlarimizni. Shakar onamiz bordilar. Keling ona, yonimdan kelib olasiz. Bugun hammadan ham ko'rasiz. Haqlisiz. Bular yonlarga turishga. Chunki jon ishtasini bog'lagansiz. Tomirda qoningiz bir, tikon tursa joningiz bir. Bugun omon bo'ling jiganim deya ishqlarda ham nafas bo'libsiz. Keling og'izlarni shirak qilib qo'yamiz. Sizlarlar, Allohim hayotlaringiz bundan da go'zal, bundan da totli o'tsin deymiz. Endi aziz mehmonjonlar, hazirdan joy to'xting. Asal onamiz, shakar onamizga to'rt ehtirom qilyaptilar. Chiroyli qarsagiylar bilan. Haqiqatan bu galiksi boshqacha. Bir ajonlar
ularni azoblab, ularga ham tor to'lashgan asal onamizga yaratgan Allohdan uzundan uzr umr so'raymiz. Qanday asal onajon? Fazliddinjon, shoshmang, shoshmaysiz. Qarang, bir tomonda asal onamiz, bir tomonda shakar onamiz. Bundan ortiq baxt bormi? Bularning ismlarini qarang, qanaqa chiroyliligini. Hozir aynan asal onajonlar uchun tayyorlangan maxsus taronalarimiz armon bo'lsin. Navro'ylarga taklif qilib qolamiz. Qani marhamat, barchamiz birgalikda. Qani onajonlar? Asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehrisi payband onam. Asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehrisi payband onam. Qozoqlarim dardiga dardosh bo'ling, nabiralar uylarida bosh bo'ling. Qozoqlarim dardiga dardosh bo'ling, shabab tashrif kumrolik sinib qolamiz. Hali asal onamiz uchun shakar onamizni qalblari to'p-to'pda asrab kelgan tilaklari bor ekan. Mana shuni izhor etish uchun onajonimizga ijozat beramiz. Endi bir tomonada aytganda asalli shakarli bo'lib yuringlar. Mehr, muhabbat, oqibat to' qiyomat davom etsin deya niyat bildirar ekanmiz. Jigarlarni tabriklari armog'on bo'lsin. Marhamat. Chiroyli gapirib, voy. Tabriklayman. Xo'sh, kelibsizlar opam xonadoniga. Bo'zmaysiz. Jigarlar, otamni yuzlarida, onajonimni ko'zlarida sizni ko'rdim. Axir, otamdan, onamdan qolgan yodgorimsiz. Tomirimda qonim o'rib turibdi. Tikon qilsa, jonim o'rib turibdi. Jonim opam, baxtimga onam bo'lib, ilohim, kim muhabbatimiz vaqt bo'lsin deb yig'ildilar. Albatta, Sabinaxon singlimizni ham onajonlari uchun maxsus she'rlar bor ekan, birgalikda quloq tutamiz. Marhamat. Oylar yillar o'tibdi, sezmay qolibsiz, sochlaringizga oq tushibdi, bilmay qolibsiz, yuzlaringizga ajallar yarishib turibdi, mehribonim onajonim, mehringiz dunyolarga sig'mad onajonim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yuzlarga kiring. Bir quchoq o'p qo'yasiz onajoningiz, qani keling. Ilohim bu joningiz baxtingizga omad bo'lsinlar. Farzandlar nabiralar baxti iqbol kamolini
doimo ruhatda rohatlanib ko'rsinlar. Albatta hurmatli aziz mehmonlar, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz shular edi. Ilohim Asalxon onamizni baxtlariga ismlari kabi shirin bo'lsin. Doimo farzandlar ardobida, nabaralar qurshovida baxtli hayot kechirsin deb qolamiz. Va albatta dunyodagi jamiki yaxshi niyatlarni Asaloy onachon sizga tilar ekanmiz. Farzandlaringizni Allohning o'zi panohida asrasin. Sizni duolaringiz ularni qo'llasin. Sizga qilganlarni ajrini Tangrim yaratganni mukofotlasin deya niyat bildirdik. Qayta dunyo qaytganligi bilan siylasin. Bu haqiqatdan sizga albatta bugun onajonimizga yetkazmoqchi bo'lganimiz shular edi. Yaratgan Allohim onamizga uzundan uzun umr bersin, baxt va saodat bersin. Baxt umrida bor-bor sizni ko'rishda onamizni hech qachon tark etmasin deb qolamiz. Albatta xonadoningizda yaxshi kunlar ko'payadi, yaxshi kunlaringizda hamisha ko'rganda ko'rishguncha deb qolamiz. Qabul bo'linglar azizlarim. Omon bo'linglar, salomat bo'linglar.